Qizingni o'qitmaysan biza chachitib o'ladi. Mana men domla sifatida aytaman. 3-chi qizimni men medinstitutda o'qitib doktor qilmoqchiman. Ummatga xizmat qilmoqchiman. Sizni onangiz, qizingiz, ayolingizga qaraydigan ayol doktor qilmoqchiman men. Ayollar klinikasi ochmoqchiman men. Nima deysiz shu narsaga? Yomonmi shu? Nabarot mulla qilgandan ko'ra yaxshiroq deb bildim men shuni. Nimaga ayol doktorlarda qiynalganim uchun men. Onamga, ayolimga, opamga ayol temada juda qiynaldim men. Keyin savol berdim o'zimga o'zim, to'xta. Hozir mana shu qizimni o'zim Xudoni tanitib, payg'ambarni tanitib, xaritni tanitib, lekin doktor qilaman men qizimni. Mana kichik qizim doktorlikka tayyorlayapman. Medinstitutda o'qitaman. Boradi, o'qiydi, talaba bo'ladi. Nima bo'ladi? Bu ummatga xizmat emasmi? Ummatga xizmat faqat qorilik bilanmi? Ummatga xizmat faqat domlalik bilanmi? Ummatga faqat domla kerakmi? Qishloqlarga doktor kerak emasmi? Melisa kerak emasmi? Mana hozir ichki ishlar bilan o'tirgan bitta hojada bizni posbonlarimiz, shular bor, Xudoga shukr tinch yashayapmiz deb duo qildilar. Bu to'g'ri emasmi shu? Keling siz bolangizni melisa qiling, men doktor qiling, bittasi o'qituvchi qilsin. Qani o'qituvchilar? 4 kere 4 nechisi 17 desa u bola nima bo'ladi ertaga? Xor bo'ladi, qul bo'ladi. Bitta ariza yozsa, ariza yoza olmasa nima bo'ladi ertaga bu bolalarimiz? Ha, musulmon xor bo'lmaslik kerak-ku akalar. Nimaga Uhud jangida payg'ambar alayhissalom 70 ta kamonchilarga, nayzachilarga tog'ni tepasida tur dedilar. Rasululloh duo qilib, "Ey Xudo, shu jangni yutaylik" demadilar-ku. Duo qildilar, sabablarni qildilar. Turasan shu yerda dedilar. Ha, ular musulmonlarni yutayotganini ko'rib, Rasulullohning gaplariga kirmasdan tushib ketuvdi. Musulmonlar yutqizdi-ku. 90% yutib bo'ldi jangda. Bu nima degani? Hatto payg'ambar sabablarni qildi. Xandaq jangida Salmon al-Farsi adashmasam radhiyallohu anhu kelib, "Ey Rasululloh, maytga biz chuqur qaziylik, dushman hujumi qiyin bo'ladi, biz shunda yutamiz" dedilar. Payg'ambar bo'lib turib, "Ey to'xta" dedilar, "To'g'ri aytasan" dedilar. O'zlari billa tushib sahobalarni chuqur ko'yladilar. Akop ko'ylaydi, akop. Juda katta qilib akop ko'ylandi, dushman keldi, to'xtalib qoldi. Shu jangda musulmonlar yutgan. Bunga nima deymiz? Ha, desa Xudodan duo qilamiz, bizni duoyimiz bor. Men duoyimiz yo'q demayapman. Lekin hech nima ishni qilmasdan duo qilaverishlik bu Xudoni sinashga kirib qolmaydimi? Bu ahmoqlik emasmi? Uylanmay turib bola so'rash, uylansan birinchi. Erga tegmay bola so'rash, sen erga tegsan. Лечение olmay shifo ber, shifo ber. Unda tibbiyot qayerdan chiqdi bo'lmasa?